assalomu alaykum aziz muxlis rossiyalik mulozimlar tahlilchilar, kremlning yadroviy tahdidlarini endi hech kim qo'rqitmaydi deyishmoqda ularning fikricha agar ukrainaga rossiyadagi nishonlar bo'ylab uzoq masofali raketalar bilan zarba yo'llashga ruxsat berilsa putin nisbatan cheklangan javob o'ylab topishga to'g'ri keladi g'arb moskva tomonidan o'rnatilgan qizil chiziqlarni e'tiborsiz qoldirmoqda kremlning tez tez yirangirab turadigan yadroviy tahdidlari tobora o'z kuchini yo'qotmoqda Juni uchun ukraina g'arbning uzoq masofali qurollari bilan rossiya hududiga zarba berishga ruxsat olishi mumkin rossiyalik rasmiylardan biri anonim tarzda kreml tomonidan yadroviy tahdidlar so'nggi vaqtlarda ko'payganini qayd etgan bunday bayonotlar uchun immunitet allaqachon paydo bo'lgan va ular hech kim endi qo'rqmaydi moskva o'tkazgan qizil chiziqlar g'arb tomondan e'tiborsiz qoldirilayotgani va moskvadan o'z niyati jiddiyligini ko'rsatish uchun yanada muhim qadamlar qo'yilishi kerakligi haqida tushuncha mavjud